Bodo skuterlar ishlab chiqarilayotgan yagona bo'lgan avtomobil bugun sizlarga eng byudjetli O'zbekistonda eng arzon bo'lgan Bodo Car'ni obzorini bitta ko'rib chiqamiz. Videoni ko'rishdan oldin bitta like, kommentariya qoldirish esdan chiqmasin. Mehnatimizni qadrlagan holatda mehrli undan ham jo'shib ketadigan bo'lsa, bitta podpiska bosib qo'ysanglar, vaqti maqsadga muvofiq bo'ladi. Mashinani obzorini ko'rishni boshladik. Mashinamiz ko'rinish jihatidan Tico'dan sal uzunroq, bo'y balandi ham balandroq hisoblanadi. Tipida luki bor. Oldi faralarni qarang-ki, led qilib ishlangan, terib chiqilganda bu lupa faralarda yonadi. Kechqurun zo'r yoritib beradi. Ko'chani qorong'i paytda ham svetlar yo'q bo'lsa ham yopayoriq ko'rsatib beradi. Alyumin diskalarda turibdi. Diskalari ham katta, balonlari ham sherok qilib ishlangan. Unchuncha yaman chustva qilmaydi bu balonlar. Katta balonlar qo'yilgan. 4 kishi, orqasi 3 kishi bo'lib 5 kishi ham bemalol keta oladi. Mashinadan turishga ham bitta e'tibor beringlar. Range Rover ga ham o'xshab ketadi. Oldi hozir chiqqan, ana Discovery chiqqan. Oldi ham o'xshab ketadi 2023. Endi ko'p narsaga o'xshatishimiz mumkin. Mashinamiz juda ham ixcham. Shahar ichiga, mahallalarni ichiga. Hozir biz bog'cha hududidamiz Qo'qon shahrida. Bog'chalardan bolalarni olib borib olib kelgani, ayollarga olib bersaymi? Ayollarga olib bersa ham bog'chalarga borib kelgani, o'zlarini baribir ayollarning gaplari bo'ladi, gaplarga borib kelgani. O'zlarini mayda o'sha ishlarni bitirib yurgani zo'r mashina. Xolaganlar uchun kattaroq zavodlar bo'ladi. Masofasi uzoqroq, birinchi blokdan ikkinchi blokka o'tadigan zavodlar bo'ladi. O'shani ichida harakatlangani ham zo'r mahsulot. Mashinamiz o'ziga yarashi katta, Tico'dan uzun deb aytib turibman. Buni orqadan turishlari ham juda ham chiroylidi. Arqa stoplari ham katta uzunchoq qilib ishlangan. Men buni BYD ning qaysi tur modeliga o'xshatyapman? BYD ning sizlar qaysi modelligini tavsiyalaring kommentariyaga. Mana mana shu BYD ning mana shu Song Plus modelimi, orqasidan ko'rinishi, tuzilishi o'xshatib yubordim deb yozsalaring, men ham eslab olardim. O'xshatyapman-u, eslamayapman qaysi modelligini. Orqasi ham svetlar juda boshqacha yonadi. Power o'tkazgichlari yonadi. Hozir men avarinkasini yoqib qo'yaman. Mana. Mana. Qonishlari ham juda boshqacha-da avarinkalari. Juda chiroyli yonadi. Kilarni ochilish, yopilish ovozini bitta eshitamiz. Ichidan qoplab bo'lgan ekan. Mana. Hop. Yengil mana. Yengil. Jamni kobilti ham hozir bunaqa yopilmaydi. 3-4 marta harakat qilib yuboradi. Bunda mana yengil. Bitta harakat bilan yopilib turibdi. Shumka bo'lgan polnisti. Polnisti shumka bo'lgan. Mashinamiz hozir test rejimda. Buni olganlaringdan oldin Bodo kompaniyasi tomonidan razval ishlari qilib beriladi. Razval qilib beriladi. To'liq zaryadkada hammaga qiziq bo'ladigan detali 120 km yurib beradi. To'liq zaryadkada 120 km yurib beradi. Tezligi 60-65 km/soat tuzilishi. Ko'rsatib o'ting. Tarbitkalar bilan rangi monand qilib ishlangan. Qora eshiklar turibdi. Xohlasa yana obnovleniyni kutib olamiz. O'zimizning hamkorlar, ya'ni Bodo kompaniyasi tomonidan. Hozirda mesorobka bilan chiqarilyapti. Knopka elektronik privodga o'tishini kutib olamiz. Signali. Bismillah rahmon. O'tirib oldik. Xo'p, bu nima ekan? Patsos mikan desam, bu patsos bas ekan, bu oldi kapotini ochilgan joy ekan. O'ziga yarasha ixcham joy bor-da. Bemalol bitta bozorlik, bitta oilani ro'zg'orligi kirib ketadigan joy bor ekan. Ha, hozir yopildi hozir. Elektronik dvorniklar. Mahallani ichiga shu bozorlik uyga bozorlik toshib qo'yish kerak bo'ladi. Kechqurun mashina bo'lmay qoladi, ballarni bog'chadan olib kelish kerak bo'ladi. 5-10 kilometrlik joyga borib kelish kerak bo'ladi. Misol uchun do'konga chiqib kelishga yosh katta otaxonlarimizga olib bersak ham hali katta tezlikda otaxonlarimiz endi yomon ko'rishadi. O'zi meni shaxsiy opoqman, mashina haydamaydilar. Velosipedda yobamiz ham shunaqa mashina olib berilsa, yengil, sekin, spokoyni chiqib kelishadi. Masjidlarga ham choyxonalarga ham chiqib kelgani zo'rmadi. Rullar gidravlik, mana 100% gidravlik. Bitta qo'lda bemalol boshqaryapman. 2 kishi oldi sidinada, 3 kishi orqa sidinada. Eng asosiysini olib keling, ko'rsatib qo'yaylik. Pechka deb yozilgan xitoychasi, yani tarjima qildim. Ketdi.
که вابشه منو شو کامفورت بده پیچکن اوزه یاز گدیسلام تیپ بده منو سمال یاده بولی آتش کنو کلام منو گوپ بگینا وینتلاتی تزمه منو شاباده کلی اپ دوزه منو لوک بار آلده آینه یه بار زدنی کامیره بار زدنی کامیره هستی هم با اولین که دیسلامه بیت پاوروتنیک دیسلامه همه ماش داره بار نرسه بار یعنی بار کمفورت بار که بنده هم با بلوت، میتافون، USB، رادیو همه اصلا اوخیده نرخه یکی لیدگیم موسی تیزلیدن نه ایتتم 65-70 کلومتر ساعت تیزلیده یوراده حرکت لنده ماشینه همز تو روز هرید که 120 کلومتر آشقه یوراده بز بنا خاضر دوزده تیز قلده بگن دوزده کشکس خوالرده ساعت شکن نگیم حکل مدر که آزمه کوبمه برابر زیانه تیاره 10 کلومتر 20 کلومتر برابر کم کسته بولادنه بوده نرخه یکی لیدگیم موسی این بیجید ماشینه همز خاضر یکنده شو بوب دروب ده بوداده بده مطارالو پلوگه ماشینه هم بیرور لیاد یعنی 1500 دلار گه ماشینه هم بیرور یاد بده یعنی عید کن جایم من محله لرده ایچی گه یوری دیگه ماشینه بو کتا یولو ماشینه هست بس کتا یولو اوزو ماشینه لی سخدر میده دکمنت پراوه سورولو نگیار لگه اوزو لی پراوه لی بولیش شرط لگی ماشینه هم تیخ پاسپورت بومیده نگه یک توردن تور خطایدن کرک کلی یاد تیخ پاسپورت یو بو ماشینه هم لیکن بو نخ گه بناقه ماشینه هم خاضر بالارینی آبی سالانی آتاخانی بتبت آبی سالانی یوش عید کردن زود اچلر یه خوب پول ندیم ماشین ابو شنا خصاب داخل بیتی هم برای من 500 دلار و آبشی بیجت نی خزق کلا بوسه کمین تری یاس پس نومل لردم خالد رامز به مرال بودو یه مراجعت خطر کال سنتر لبلا باقل آن خطر یه لسن کورس ماشین هیدا کورش هست به مرال یا خم است بس خبر ماست یا خس به مرال حرف کلا داخل است برکت آب شد به ماشین همه اگر رحمت ویدیو آقام بوزه بیده لایک کامنتاره قالدارش ایستان چکمه هستن کزاشته دوام ایتیله